Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun 4 dekabr, 4 yanvar, uzr, 2026-yil, haftaning yakshanba kuni. Hop, biz Boboshbek bozoridamiz. Bozor tugayapti. Soatimiz 10 bo'lyapti, 15 ta kam 10. Bozor tugayapti. Hop. Bularimiz bambuk jazlayn materiali, halat lozimlar. Toshlari Swarovski, original bosganmiz. Yengida varaqchalari bor. Razmerlari 48, 50, 52. Bu razmerimiz 48, manikindagi. Razmerlari keng bichilgan. Razmer razmerga bemalol tushadi. Rasvetkalari bor, qorasi. Bu tim qora. Keyin shokolad sveti bor mana. Past manzillik. Bunaqangi fason. Bu shokolad svet. Keyin mentol sveti mana. Hop, balotoviy svet. Keyin telefonda ozgina yaltirlash bo'lib ranglari buzilishi mumkin. Balotoviy svet va bardoviy sveti bor. Bardoviy svet. Shimlari ovli, keng qilingan. Keng shim fason qilingan bular. Hop, bularimiz narxlari 75 ming so'mdan optimga. Donaga ham 75 ming so'm. Hop, pochta kami 5 ta bo'lsa keyin chiqarib berilamiz. Bitta ikkita donaga pochta chiqarib bera olmaymiz. Объемga bo'ladigan bo'lsa yana kelishuv bor. Kelishaveramiz inshaalloh. Hop. Tagi sirap. Xudo xohlasa yana chiyorlarda ham bityapti yangi fasonlarimiz. Keyin mana bu oldi rombi toshli variantlarimiz ham bor. Buni ham material bambuk jazlayn. Toza varianti, shu birinchi sorti, xudo xohlasa. Toshlari Swarovski original. Hop, razmerlar bular ham 48, 50, 52 razmerlar. Ustalik. Hop, rasvetkalari bor. Qizil, mentol, dollar svet deyiladi. Bordoviy sveti. Bunaqangi sariqqa tortgan svetimiz, shokolad svet va zangor svetlari bor. Hop, kimga nechta kerak bo'lsa aytaverasizlar. Yaxshilab chiroyli qilib chiqarib beramiz. Pochta orqali chiqarib beramiz. Agar yuklaring ko'payib ketadigan bo'lsa, katta mashinalar bor, so'zinglar olib ketadigan, shu so'z orqali chiqarib beraveramiz. Ishtonchalarimiz bor. Bambukli material, hop, velvet nachosli variantlari ham bor. Mana mramor variantlari ham bor. Gulli bambuklardan ham bor. Har xil aralash. Bularni 7000 dan beraveramiz. Ha, bular pachka sotiladi. Bitta bog'lamdan 10 tadan solingan. Kimga kerak bo'lsa bemalol aytaverasizlar. Chiroylab chiqarib beraveramiz. Sog' bo'linglar.